Assalomu alaykum, Sardor TV kanaliga xush kelibsiz. Kanalimizdan mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. TikTokda bu gapni men gapirmasam, bironta tiktoker, birontasi gapirib chiqmadi. Mayli, bu videodan keyin qanaqadir menga nisbatan jarima qo'llash, shunaqa bir qonuniy choralar qo'llashsa ham men roziman. Xalqni foydasiga gapirmoqchiman. O'zbekistonda mollarga, qo'ylarga pasport beradi, ya'ni palancha va pistoncha yo pistoncha va paloncha degan ismi sharif beradi degan qonun o'z kuchiga kiribdi. Aziz qadrdonlar, endi mollarga, qo'ylarga pasport olasizlar. Yaqinda ginekolog ham yollanglar mol qo'ylarga, maktab ham ochinglar. Yana ham kamlik qilsa, samolyotga, mana reyslarga ham mollarga обязательный отдельный charter mollar uchun, qo'ylar uchun reyslar joriy qilinglar. Men hayron qolyapman bunday qonun qoida chiqargan insonlarga. Chumchuqqa ham chiqaringlar, kaptarga ham chiqaringlar. Mana yoz bo'lgandan keyin issiqlar chiqadi, havolar qiziydi. Undan keyin mana osmonda uchayotgan qushlarga ham pasport so'ranglar. Unaqa qonun qoida chiqarilmaydi hazil huzul o'z yo'liga. O'zi shundayga ham 140 000 so'mdan eng arzon go'sht, bo'lmasam 160 000 so'mdan odamlar bir oyda 1 kilo go'sht olib yeyolmayapti. Mollarga pasport chiqarilgandan keyin, mollarga pasport bepulga berilmaydi, mol qo'ylarga. Ular обязательно pulga sotilgandan keyin molni ham, qo'yni ham, ya'ni go'shtni ham narxi osmonlarda, havolarda, потолок larda bo'ladi. Molni go'shtini yaqin o'rtada 200 ming bo'ldi desa, "Oh" deb hayron bo'lmanglar. Agar mana shu qonun qoida olinmasa, judayam jabrlanuvchilarga и xalqimizga judayam ko'p jabr bo'ladi и hech kim mol qo'y boqmay qo'yadi, boqmay qo'yadi. Mana meni gapim gap. Qonuniy qanaqadir ham nimadir imtiyozlarni buzib qo'ygan bo'lsam, men siyosatga aralashishga haqqim yo'q, lekin xalq uchun gapirib chiqaveraman, aybga buyurmaysizlar. Qanaqadir jarima to'lash kerak bo'lsa, mana shu haqiqat gap uchun men to'lashga tayyorman. Joninglar sog' bo'lsin.